Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roligimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Xoldanbekdan bo'ladi. Shahrixondagi Xoldanbekda o'zingizlar bilasiz, agar kimdir Sharxondan keladigan bo'lsa, boshqa joydan keladigan bo'lsa, Xoldanbekda deyarli sentrida masjid oldida, uni hamma biladi. Agarchi Quva tarafdan keladigan bo'lsangiz, Marg'ilon tarafdan Seshan bozordan o'tasiz. O'tganingizda manzil shu yerda. Bu yerda ikkita ko'chat novoschamiz bor. Bu yer dehqonchilik. Mana bunisi sigirini bolasi. Bunisini ancha oldin olgan. Olganini olgan deyapti. Mana shu sigirini bolasi tug'ilgan kunigacha aytib beradi. Agar qiziqadiganlar bo'lsa, telefon nomerlar 2024 yil 29 may hafta kuniga chorshanba kuningizlar xayrli, barakatli, umringizlarga, xonadoningizlarga, chorvangizlarga baraka tilagan holda biz video roliklarimizni dehqonlar uyidan boshlaymiz. Dehqonlar uyidan deganlar uchun dehqonlar uyidan bo'ldi. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. To'g'risini aytish kerak, dehqonni biz dehqon deymiz, foydalanuvchi foydan. Mana uni sementalni olgan o'zi. Olgan endi pul kerakligi uchun yaxshi niyatda sotilyapti. Bu shved o'zining molini bolasi. Bitta telefon nomeringizni aytib beringda. 94lik. 109 193 293. Qarab turinglar. Bu nomerda Telegram, hech qanaqa WhatsApp yo'q. Faqat aloqaga chiqasizlar. Dehqonlarda bilasizlar, yo'q. Bunisi bemalol aytaveramiz, chunki ishlatmayman degan uchun ishlatmaydi ekan. Lekin smeltalam mazza qilib baqaydigan, baqbaqlarni ko'ryapsizlarmi? Shvetimiz ham. Biz mana shu yerda birinchi olyapmiz sizlarga ko'rsatish uchun. Keyin sahnamizga olib chiqib, yurish turishini, necha oyliklari, puli qancha, hammasini ipidan ignasigacha surishtirib beramiz. Hozir bitta panshetda pauza qilib turamiz, keyin tashqarida sizlar bilan gaplashamiz. Endi qaranglar, tashqariga olib chiqib, bularni bayladik. Bayladikda qarab turing. Dehqondan o'zingizlar bilasizlar, qurt qumisqa ham foydalangan. Eldan elga naf. Xudo xolosa, xohlaganinglardaqa tushuninglar, lekin qanday tushunsanglar ham to'g'ri tushuninglar. Bunisi o'zini molini bolasi. Buni shvedda necha oylik edi? 9-oylik bo'ladi. Ha, mana shu 9-da 6 oylik bo'ladi. 6 oylik. Nechinchi kuni tug'ilganigacha aytib bering. Nechinchi kuni tug'ildi? Dekabrda 9-da tug'ilgan. 9-da. Buni yaxshi niyatda olgan, endi pul kerakligi uchun sotyapti. Qarab turinglar. Endi Azbek ukamiz o'zi ipidan ignasigacha. Azbek, yaxshimisiz? Sizmisiz? Aka, qo'lda ehtiyot qilasiz faqat. Ukamiz, mana shu yerga yetalaverasiz, qo'lingizga ehtiyot bo'ling. Xo'p, buqachaligi, ehtiyot bo'ling. Azbekni telefon nomerlarini qo'yganmizda, telefon nomeriga aloqaga chiqasiz, Elyor aka dedi, hech qanaqa bizda dedi, uyimga kelib, ko'rib, olib ketaveradi deyapti. Baqbaqlari tumshug'ini oldigacha borgan, mana dekabrda tug'ilgan, mana shu yerga yetalavering. Dekabrda tug'ilgan deyapti, buni qarang, chiroyli narsa. Lekin baqaman degan insonga buni bozorga olib kelsa ham bunaqa ko'chatlarni narxlari qimmat, o'zingizlar bilasizlar. Bu kimgadir sotilsa yana birovga sotiladi. O'zingizlar ham bozorlarda har kuni ko'rib turasizlar. Dehqonni uydan chiqaryapman. Yana bir bor aytaman, xohlasanglar kelinglar, ko'ringlar. Men yana bir bor haqiqiy dehqon, pul kerakligi uchun sotilyapti. Elyor aka dedi, ikkovga o'zingiz narx aytaverasiz. Bu aytdi narxni, men aytmay qo'yaveray dedi. Ikkoviga 11 milliondan 22 million narx aytyapti. Bo'ldi, buni olib pul. Yeb ichishlari, hamma yo'g'i, sog'liqlari bemalol dedi. O'zim baqayotgan bor. Buni enasini o'zim sotvardim. Ozgina pul kerakligi uchun dedi. Endi bularni ham sotvaraman deganligi uchun pul zaril bo'lgani uchun. Kelinglar, ko'ringlar o'zingizlar xohlasanglar. Endi smeltalni ham ko'ramiz. Bunimizni o'ynatdik. Elyor aka, smetalam necha oylik bo'libdi deydiganlarga 3 oylik bo'ldi, lekin smetal juda ham zo'r. Shaxi chiqyapti ekan, kuydirib qo'ysa bo'laveradi shaxini. Bo'ldi. Azbek buni. Qanaqa dastavka xizmatchi desa yo'q. Oddiy prostoy telefoni. Prosto bular YouTube'ga ham chiqmagan, internetga ham chiqmagan, nomeri ham chiqmagan, o'zlari ham chiqmagan. Birinchi marta. Men chiqqan odamni chiqqan deyman, chiqmaganni chiqmagan, foydalanuvchini foydalanuvchi deyman. Dehqondidek mana uni ham yaxshi niyatda olgan, qiziqib yaxshi buqa qilaman degan, endi pul kerakligi uchun buni ham yetalaveraylik. Endi har xil fikrlar bo'lmasin, chunki dehqonlar qimmat aytadi, arzon sotadi,
ko'rib turibsizlar, oyoqlari istikon tuyoq, tikka tuyoq. Endi ekovi bitta joydan chiqdi, bitta joyga borsa biz ham xursand bo'lamiz, sizlar ham xursand bo'lasiz. Bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Chunki yana aytayapman, dehqondan qutqumizga ham foydalangan bo'ldi Azbek. Baylab ko'ring, lekin mana shu smiltalar baqbaqlari juda ham zo'r edi ekanda. Endi akamiz naqada baylab baqasi degan kimdir olsa, bunday naqa qilib qo'ysa, qora qilib qo'ysa, qora qilib qo'ysa, xudo xolasa aylanib ekovi yurib zo'r katta bo'ladi. Ko'klarga olib chiqsanglar, mo qarang, juda ham chiroyli. Moling bormi? Bor deydigan, xudo xolasa bitta xonadonni gullatadi, chiroyli qilib. Xudo xolasa yana elga sotadigan bo'lsanglar ham kam ko'rsanglarda bitkiz olasiz. Akamiz yaxshi niyatda sotayapti. Xudo xolasa sizlar ham yaxshi kuningizga nasib qilsin. Yaxshi kunlaringizga ishlatinglar. Kimga nasib qilgan bo'lsa ham, olganga ham bo'ldi, bo'ladi. Yana bitta baylab qo'ying. Muqarrab mol ana qilishni ham bilishmaydi. Olganga ham, sotganga ham barakasini Alloh bersin. Kelinglar, ko'ringlar, ming bor eshitganda. Lekin bo'zaylar ekovi ham polvon, chiroyli. Maza qilasiz, 11 millionda bu aytgan baholar muhim emas. Kelasiz, xohlasangiz telefon qiling, prostoy telefoni. Yana bir bor aytayapman. Endi qarab turinglar. Endi telefon nomerini yana bir qator aytib o'tib ketamiz. 90-50. 109 93-93 nomeri ham zalatoy, mollari ham o'zlari ham zalatoy. Xohlaganinglarni kelib tanlab olib ketasiz. Yakka sotib olasizmi, sotmaysizmi yakka? Ha, mabodo kelishib qolsa yakka ham sotib olarkan. Endi qarab turinglar. Men tavsiya qilaman, lekin pul sizlardiki, mol buyoqdiki. Agar kelishib qolsanglar ikkovini olishni tavsiya qilaman. Yana bilmadim. Chunki ozgina qizib, bularda ikkovini olsanglar, qo'ra qilib baxsanglar, chitan-chitan qilib yeblarni, slyozlarni to'kib qo'ysanglar, maza qilib yeb, xudo xolasa zo'r o'zgaradi. O'zgarishlari zo'r bo'ladi. Sementaldi. Chunki men o'zim ham bitta semental, bitta shvet baqayapman. Bu ham xuddi shunaqa ekan. Menda ikkovi xunajin edi. Bular ikkovi ham novoz. Qaranglarda, chunki semental ko'pchilik aytishi mumkin, ko'p edi. Men o'zim boshimdan o'tyapti, baqayapman. Lekin semental ozgina edi ekan. Bitta to'yib olsa bo'ldi ekan. Yotadi, qonni ochib qo'yganda kela. Ha, mana o'zimiz shvetlar bo'lsa, aylanib-aylanib yeb yuraverar ekan. Men o'zim uyimda baqayapmanda, chunki o'zim boshimdan o'tyapti. Shuning uchun siraz aloqaga chiqing. Yana bir bor aytib o'tib ketaman. Manzilimiz Holdanbeyda. Cho'jani bilmaydigan, Holdanbey mol bozorini bilmaydigan insonni o'zi yo'q bo'lsa kerak, bu yerdan birov chiqarmagan. To'g'risida, chunki bu yerda mol baqaydigan foydalanuvchilar yo'q Holdanbeyda. To'g'risini aytish kerak. Uzoqroqda, yaqin mol bozoriga yaqinda bular ham.